ayol kishini eriga nisbatan mehrini oshiruvchi qoidalarni yana bittasi erkaklarimizga tavsiya shuki ayol kishi tabiatan gapirishni yaxshi ko'radi va o'zini turmush o'rtog'i bilan suhbatlashishni xohlaydi bu uni o'zgartirib bo'lmas va o'rnini boshqa narsa bilan qoplab bo'lmaydigan ehtiyoj kunduzi bilan sizni ishdan kelishingizni kutib o'tiradi va kelgan paytingizda o'zini kundalik gaplarini aytmoqchi bo'ladi va bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak biz erkaklar doim e, muhim gaplarni eshitishga o'rganib qolganmiz va unchalik ham muhim bo'lmagan kundalik gaplarni mayda gaplar deb qabul qilamiz aslida ayollar uchun e, mana shu kichik oddiy gaplar ham kundalik gaplar ham muhim uni aytish muhim faqat ularda e, shu ehtiyoj borki turmush o'rtog'i ya'ni osha eri ularni eshitsa qancha bo'lsa ham deylik o'n besh minut gapirar yarim soat gapirar lekin agar siz uni e'tibor bilan eshitib uni gapirayotgan gaplariga munosib javob qaytaradigan bo'lsangiz va oxirida rag'batlantirib maqtab qo'yadigan bo'lsangiz uni kundalik ehtiyojlari ya'ni o'ziga kerakli bo'lgan energiyani ana shu o'sha suhbatni o'zidan oladi o'zini baxtli his qiladi aksi bo'lsachi ya'ni o'sha deylik suhbatdan mosuvo qildingizumi keldingiz charchab turibsiz eshitgiz kelmayapti lekin u gapirishni xohlaydi uni tabiiy ehtiyoji ayollar shunaqa eri bilan gaplashishni xohlaydi mavzu muhim bo'lmasa hamda eshitmadingiz nima bo'ladi desa ə, ayol kishida shunaqa narsa paydo bo'ladiki turmush o'rtog'ini mendan o'sha erimni mendan ko'ngli sovibdi yoki bo'lmasa oddiy qilib aytganda meni eshitgisi kelmayapti deb ko'ngli sovishni boshlaydi va iloji boricha siz bilan suhbatni qisqa qilishga tezroq tugatishga harakat qiladi hozirgi kunda ayollarni e, serialga berilib ketishi televizorga berilib ketishi internetga berilib ketishlarini asosiy sabablari ham o'sha erlarini uni eshitmasligi bo'ladi yani, turmush o'rtog'i tabiiy holatda eshitmaydi mehr ko'rmagandan keyin e'tibor ko'rmagandan keyin ana shu energiyani tabiiy hayajonni seriallardan olishni boshlashadi shuni hisobiga erlari bilan deyarli gaplashishmaydi